والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته محترم عزيزler kadirli jamoatimiz bugun ulug' kun bugun sayyidul ayyom bugun hajjul masokin hammamiz Yaratgan Rabbimizning ulug' chaqirig'iga labbay deb uzoq yaqinlardan ixlos bilan, muhabbat bilan o'zining uyidan bir uyga qadam qo'yib keldik. Alloh Robbul olamining o'zi qadamlarimiz barobarida ulug' ajri azim hasanotlar bitilib, gunohlarimizga kafforat bo'lishligini nasib ro'zi aylasin. Bugungi fazilatli kunda qilayotgan barcha to'at ibodatlarimiz, solih amallarimiz Kalomidan o'qiyotgan tilovatlarimiz, bugungi juma va jamoatlarimizni dargohida ilohim husni qabul aylasin. Azizlar, bugun biz siz azizlar bilan birgalikda juda ham dolzarb, juda ham ahamiyatli bir mavzuni o'rganamiz inshaalloh. Ya'ni nikoh rishtasi uzilmasin degan mavzuda Xudo xohlasa suhbatlashamiz. Alloh o'zi hammamiz uchun oilalarimiz uchun, jamiyatimiz uchun bu bo'layotgan, yurtimiz bo'ylab bo'layotgan bu mavzuni manfaatli bo'lishligini nasib etsin. Azizlar, yer yuzida yashaydigan insonlarning eng afzali, mukarrami shubhasiz payg'ambar alayhissalomlar bo'ladilar. Azizlar, ana shu payg'ambarlarni hammasini oilasi bo'lgan, hammasini farzandlari bo'lgan zurriyoti bo'lgan. Demak, Alloh taboraka va taolo insoniyatni yer yuzida nikoh asosida, oila asosida o'zidan zurriyotlar qoldirib yashashligini iroda qildi, xohladi. Robbimiz Rad surasining 38-oyatida shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa laqad arsalna Rusulan min qablik va ja'alna lahum zurriyata va azvaja va ja'alna lahum azvaja va zurriya. Sadaqallohu alazim. Payg'ambarimiz alayhissalomga Alloh taolo xitob qilib aytayaptiki, batahqiq biz sizdan ham oldin payg'ambarlarni yubordik. Payg'ambarlar keldi. Albatta ularning hammalarini juftlari bor edi. Hammalarini zurriyotlari bor edi deb xabar beradi. Aziz jamoatimiz, Alloh taboraka va taolo boshqa bir oyat karimada bizlarga, biz bandalariga ana shu nikohni, zivojni, oilani mana shu jamiyatdagi o'zining katta bir alomatlaridan, belgilaridan soddaroq qilib aytganimizda mo'jizalardan biri ekanligini xabarini bergan. Haqiqatan ham oila Alloh taboraka va taoloning jamiyatdagi katta bir alomatidir. Mana shu oila ilmini Alloh taboraka va taoloning o'zi bandalariga ilqo etdi, bandalarga tushirdi, bandalarga ta'lim berdi. Nikoh asosida yashashlikni o'zining ilohiy qonuniyati qilib qo'ydi. As-sa'idu billah va min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha va ja'ala baynakum mawaddata wa rahma inna fi zalika la ayatin liqawmin yatafakkarun. Sadaqallahu al-azim. Uning oyatlaridan, belgilaridan, mo'jizalaridan yana bittasi sizlarni o'zlaringizdan juftingizni qilib qo'yganidadir. Va ana shu juft bilan oralaringizga Alloh taolo do'stlikni, inoqlikni, mehribonlikni paydo qilib qo'ydi. Albatta mana shunda ozgina tafakkur qiladigan bandalar uchun belgi bordir, ibrat bordir deydi Robbimiz. Azizlar, keling tafakkur qilib ko'ramiz.
Alloh taboraka va taolo mana shu nikoh asosida jamiyatda yashayotgan insonlarni bir-biriga bo'lgan e'tiborini, mehrini, muhabbatini, jipsligini, hamkorligini yana ham mustahkamlab qo'ydi. Bir-biriga mutlaqo begona bo'lgan ikki quda tomon hamma qarindoshlari endi bir-birlariga avvalgidek emas, boshqacha ko'z bilan qaray boshlaydi. Bu o'z-o'zidan jamiyatda mehr oqibat rishtasini mustahkamlanishligiga olib kelmaydimi? Endi mana shu oiladan, nikoh asosida bino bo'lgan oiladan farzand dunyoga keladi. Farzand ne'matini Allohdan so'rab hatto 10 yillab yashayotgan insonlar bor jamiyatda. Balkim oralarimizda ba'zilarimiz bilmasmiz. Lekin biz bu holatga juda ham ko'p guvohi bo'lamiz. Aynan shu mana shu toifadagi insonlarning dardini juda ham ko'p eshitganmiz. Mana shu insonlar farzand ne'matini qanchalik ulug' ne'mat ekanligini yurak yuragining tub-tubidan his qiladilar. Ammo ba'zi bir joylarda ba'zi bir insonlarning hatto 10 ga yaqin farzandi bor. Eng musibatli tomoni bular bu ne'matning mahobatini his qilmaydi. Farzandni tarbiyasiga jiddiy e'tibor bermaydi. Eng asosiysi ana shu farzandning tarbiyasiga e'tibor berishlik. Hamma gap o'shanda. Agar biz farzandni tarbiyasiga e'tibor bersak, u farzand biz uchun nafaqat shu dunyoda eng katta sarmoya, balki oxirat uchun ham eng katta manfaat ana shu farzand ne'matida. Oila bilan, oila bino bo'lishligi bilan jamiyatda paydo bo'ladigan inson uchun eng katta baxtlardan bittasi mana shu. Uchinchisi, Alloh taboraka va taolo fa innahu fahishata va sa'a sabila deb bir illatdan biz bandalarini qaytarib qo'ygan. Vala taqrabu zina deb boshlanadi boshida. Zinoga yaqinlashmanglar. Go'yoki yong'in uchun xavfli bo'lgan bir moddani oldiga ana shu narsani yong'inga aylantiradigan bir narsa bilan borishlikka Alloh taolo go'yoki mana shunga o'xshatadi buni. Zino qilmanglar deb to'g'ridan-to'g'ri aytmayapti-da Alloh taolo uni yaqiniga ham yaqinlashmanglar deyapti. Najot yo'lini Robbil olamin bizga ko'rsatib beryapti. Birdan zino boshlanmaydi. So'zlashuvdan boshlanadi, eshitishdan boshlanadi va hokazo unga olib boradigan turli tuman yo'llar oxiri insonni ana shu zino girdobiga qanday qilib tushib qolganligini o'zi bilmaydi. Bu esa insonning yuragini siquvga oladi. Zino ko'chasiga kirgan har qanday inson bilan gaplashsangiz, uni yuragida siquv bo'ladi. G'am, tashvish bo'ladi. Anduh bo'ladi. Xotirjamligi yo'qoladi, halovati yo'qoladi. Uning faoliyatiga, uni xonadoniga endi faqirlik kirib kela boshlaydi. Endi nikoh asosida yashashlik esa bu nafsning, inson nafsining rohatidir. Xotirjamlikdir, halovatdir. Mana shunday nikohni biz sanasak juda ham ko'plab hikmatlari bor, manfaatlari bor. Inson naslini yer yuzida musaffo saqlanib turishligi bor. Sanasak adoga yetmaymiz. Azizlar, ana shu nikohni, ana shu oilani mustahkam bo'lishligini bir qancha sabablari bor. Qur'oni Karimda Alloh taboraka va taolo Musa alayhissalomni uylanish
xonador bo'lish voqeasini bizga keltirib aytadi. Qala inni uridu an unkihaka ihdathnatayya hatayni ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Musa alayhissalomning qaynotasi Shuayb alayhissalom Musa alayhissalomga o'zlarining qizlarini taklif etdilar. Men mana shu ikkita qizimdan birini siz uchun 8 yil ishlab berishligingiz evaziga nikohlab beraman dedi. Musa alayhissalomga Shuayb alayhissalom qizi ko'chada qolganligi uchun bunday qilganlari yo'q. Hali Musa alayhissalomga risolat kelgani ham yo'q edi. Payg'ambarlik kelgani yo'q edi. Lekin Shuayb alayhissalom mana shu taklifni qilishliklarining zamiridagi katta ma'no Musa alayhissalom solih bir inson edilar. Said ibn Musayyab rahmatullohi alayhidek ulug' zot Abu Hurayra radhiyallohu anhuning shogirdlari buyuk olim inson uylariga xalifa Abdul Malik ibn Marvonning uyidan elchilar keldi, sovchilar keldi. Bu kishini juda ham bir soliha, go'zal, latofatli bir qizlari bor edi. Ana shunday podshohlar orzu qiladigan qizi bor edi. Lekin bu kishi yupingina, oddiygina bir shogirdiga mana shu qizlarini o'zlari nikohlab berdilar. Nikohlab berdilar. Bu ulug'larimizning bu ishni qilishliklari ana shu farzandlarini, dilbandlarini, kelajagini o'ylab qilganliklaridan darakdir. Shuning uchun biz aytmoqchi bo'lganimiz boyligi bo'lsa bermang degan tushuncha yo'q bu yerda. Eng asosiysi boyligi ham bo'lsin. Ana shu yigitning din-diyonati ham bo'lsin. Xudodan xabardorligi ham bo'lsin. Xudodan bexabarga berib, uni oyoq osti qilib, xoruzor qilgandan ne foyda? Bugun juda ko'pchilik odamlar agar mana shunaqangi bir holatda qizini turmushga beradigan bo'lsa, yomon salbiy bir munosabat paydo bo'ladi. Lekin unday emas. Muborak degan bir inson bir bog'ni qo'riqchisi bo'lgan. Ana shu bog'bon boy badavlat odam o'zini bog'ida yurgan ana shu bog'bonga qizini nikohlab beradi. Chunki unga mehmon kelganda anor olib kel deganda olib kelib oldiga tutqazar ekan. Shunda men senga shirin anorni olib kel degan edim, nima uchun achchig'ini olib kelding deydi. Shunda boshlig'iga o'zini rahbariga aytadi, men deydi anorlarni ajrata olmayman deydi. Shuncha yildan buyon ishlama ajrata olmaysanmi deydi. Men deydi bu bog'ni qo'riqlash uchun vakil qilinganman. Buni mevasini yeyishlikka menga izn bo'lgani yo'q deydi. Shunda yuragi titrab ketadi bog' egasini. Shunda qizini ana shu bog'bonga nikohlab beradi. Va natijada Abdulloh ibn Muborak al-Marvaziydek zot ana shu insondan dunyoga keladi. Bu voqealarni nima uchun keltiryapmiz bugun biz? Bugun xalqimizning orasida ayniqsa onalarimiz qizlarini shu begona bo'lmasin. Shuncha davlatimiz o'z-o'zidan kelib qolgani yo'q. Shuncha mehnat qilganmiz bunga, shuncha tashvish qilganmiz bunga. Endi shu o'g'limga falon singlim nima, falon ukam nima, akam nima, falonim nima qizini olib berayin, shu narsa o'zimizniki bo'lib qolsin degan bir tushunchalar bor. Lekin ko'ryapmiz-ku, azizlar ko'ryapmiz-ku, ana shu kelin ham, kuyov ham bir umr yurak bag'ri azobda o'tyapti-ku. Nogiron tug'ilayotgan farzandlarni guvohi bo'lyapmiz-ku. Biz avvalgi jumada aytganimizdek, rizq, baraka Allohdan ekanligini unutib qo'yyapmiz. Tavakkulni unutib qo'yyapmiz. Qalbni Allohga bog'lashlikni yodimizdan chiqarib qo'yyapmiz.
Aslında biz o tamamını emas, bu tamamını birinci oranına koysak, elbette onların hayatları yaxşı tamamı. Biz közlegen, oylaganımızdan 10 çandan, 100 çandan yaxşı tamamı özgürüp getirdi inşallah. Peygamberimiz aleyhisselam hadis-i mübareklerde aytadılar. Afdalukunna aqalluhunna mahran, aksaruhunna baraka. Ayollarını en yaxşıları, onların mahri azlarıdır. Ana şular barakas köp ayollardır. Ve Peygamberimiz aleyhisselam aytkenler. Peygamberimiz aleyhisselam bir hadis-i şeriflerde bana şu ailene mustahkemliği, ahilliği, inaklığı hakkında şunday degen ekenler. İza nazara ar-racul ila imra'atihi ve nazaratil mar'atu ila zawciha yanzurullahu ileyhima nazara rahma. Agar er mehir gözü bilen, şefkat gözü bilen ayolga qarasa, ayol ham muhabbat bilen, mehir bilen, sevgi bilen turmuş ortağının ko'ziga, yuziga baksa nima hosil bo'ladi bilasiz mi? Peygamberimiz aleyhisselam aytdilar ki yanzurullahu ileyhima nazara rahma. Ana ularga Alloh taboraka va taolo rahmat nazari bilan qaraydi dedilar. Ana shu oilaga, ana shu juftlikka Allohning rahmati tushadi, barakasi tushadi dedilar. Ha azizlar, biz oilamizda tutadigan tutumimizni, munosabatlarimizni Allohning rahmatidan umidvor bo'lib amalga oshiraylik. Bir-birimiz bilan yuz ko'rmas bo'lib ketmaylik. Bu degani er xotinni bir-biriga nigohi yov nigoh bo'ldimi? Endi oiladan yaxshiliklar uzoqlashib ketyapti. Endi oiladan yaxshiliklar, barakalar olislashib ketyapti degani bu. Alloh Qur'onda aytdi: "Va ashiruhunna bil ma'ruf" dedi. Ular bilan yaxshi, tinch, totuv munosabatda muomalada bo'ling dedi Rabbimiz Alloh taolo bizlarga. Azizlar, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin özleri bu arada biz ümmet için güzel namune egesi ediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hadice anamızın kançalik sevgenini bilesiz mi? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem seferge çıkan paytları da Hadice anamızga özleri koy soygan paytları da ana şu koyunun göçtüden beri bir barar ediler. Hadice'ye alıp barıp birinler dediler. Hadice onamızga alıp barıp beringler der ediler. Şunda ya Resulullah bunun bayisini mada degenlerde Resulullah inni ruziqtu hubbaha dediler. Men şu ayolning muhabbeti bilen, sevgisi bilen rızklandırıldım dediler. Muhabbet o zara ahli ailesi bilen mehir, şefkat bilen yaşayışlık bu İslam'da var. Hadice anamız dünyadan ötkenlerden ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eslab yığladılar. Hayrukum, hayrukum li ahlihi ve ana hayrukum li ahli. Sizlerin en yakşılarınız ahlige, ayalige, güzel, yakşı muamelede, münasebette bugünleriniz dur. Men ise sizlerden göre ahlimga yaxshi munosabatda bo'lganlaringiz zurman deb aytgan zot bizning payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam bo'ladilar. U kishining izlaridan yurmaymizmi biz? Hatto uy yumushlarida ham ahliyalariga teppa-teng yordam beradigan zot Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bo'ladilar. U zot aytdilar: "La yafruku mu'minun mu'mina" in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Mu'min o'zining mu'minasini bekordan bekorga haqorat qilavermasin. Agar bir xulq undan yomon ko'rilayotgan bo'lsa, albatta boshqa xulq uni xursand qiladi.
boshqa xulqidan u rozi bo'ladi deb payg'ambarimiz alayhissalom bizga nasihat qilganlar. Azlar nikoh, uylanish bu payg'ambar alayhissalomlarning sunnatidir. Hatto ba'zida inson uchun nikoh uylanish vojib ham bo'ladi. Sunnat bo'lsin, vojib bo'lsin, kimning zimmasida uylanish mas'uliyati turgan bo'lsa, uylangandan keyin u ana shu uylanishlik bilan, ahli oilasi bilan bo'ladigan munosabat bilan ajrga ega bo'ladi hatto. Payg'ambarimiz alayhissalom sahobai kirom radhiyallohu anhumga aytdilar: "Siz ahli ayolingiz bilan birga bo'lsangiz, ham bu uchun ajr bor" dedi. Ta'ajjubga tushdi sahobalar. Bunda qanday qilib ajr bor deganda, mana shu xirsingizni haromga tasarruf etganingizda qanday ulkan gunoh edi. Siz buni halolga sarflayapsiz, bunda ajr bor dedi. Sadaqani eng birinchi ko'rinishi, eng afzali payg'ambarimiz alayhissalom ahlinga qilgan sadaqadir dedilar. Azlar, mana shunday nikoh masalasi yengil va mana shunday ulug' ajrlar bo'lganidek, lekin buning muqobilida juda ham og'ir bir narsa bor. Uni nomini taloq deyiladi. Jidduhunna jidd va hazluhunna jidd deb keladi uchta narsani. Shulardan bittasi. Jiddiysi ham jiddiy, hazil qilib aytgani ham jiddiy. Bu taloqdir dedilar Rasululloh. Hazillashib aytganingiz bilan ham baribir taloq tushadi. Fa imsakum bi ma'ruf, Robbul olamin aytayapti, ularni qarshingizda yaxshilik bilan ushlab turing deyapti. Hech qanday yashash uchun imkon qolmaganda, dinsizlik yoki nomussizlik sodir bo'lganda ana shu ayoldan qutulishlikning chorasi qilib joriy qilindi taloq. Bular bo'lmasga aytaverishlik uchun emas, azizlar. Bugun ko'pchilik bu so'zni oddiy sanab qo'yayapti. Abghadul halal ilallohi at-taloq, ana shu ruxsat berilgan eng oxirgi chora sifatida qo'llaniladigan halol narsalarni Allohni g'azablantiradigani bu taloq dedilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Azlar, taloq so'zi oilada sodir bo'ladigan sovuqchilik, kelishmovchilik, ziddiyatlarni orqasida vasvasa qilib turadigan, sizni mana shu narsaga rag'batlantirib turadigan bir toifa bor. U toifa jin va shaytonlar jamoasidir. Alloh taboraka va taolo sehr to'g'risida Baqara surasida oyat nozil qilgan. Ana shu oyatda Alloh taolo aytadiki: "Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baynal mar'i va zawjihi" dedi. Ya'ni ana shu sehrni Bobulda Xorut va Morut ismli farishta olib kelib o'rgatib, biz imtihondamiz. Bu shunday narsaki, buni sabablari bisyor. Ana shu sabablardan biri erkak va ayolning o'rtasini ajratadigan narsa bu dedi. Shayton va jinni, shaytonlarni eng xursand qiladigan narsa bir oilani ajrashib ketishligi. Oila ajrashib ketgandan keyin nima bo'ladi? Jamiyatda erkak ham, ayol ham harom yo'lga o'ta boshlaydi. Harom yo'l ko'payadi, harom xarish ishlar ko'payadi. Bu ishlarni ko'payishligi esa shaytonni xursand qilmay, kimni ham xursand qiladi. Shuning uchun bu so'zlarga homiy bo'lib turgan, bu so'zlarni aytkazayotgan shayton ekanligini unutmasligimiz kerak. Va shu bilan birga mana shu joyda yana bir nozik bir nuqtani alohida ta'kidlab qo'ymoqchiman. Ko'pchilik, aksariyat din diyonatdan bexabar onaxonlarimiz, ayollarimiz, yangamullolarimiz nima qilyapti bugun?
tayin tuturug'i bo'lmagan folbinni oldiga boryapti-da, erimni isitib ber deyapti. Oxiri boraveradi, isitib beraveradi, sehr qilaveradi, oxiri tap tayyor tentak qilib oladi oldida. Bor narsa bu, haqiqat bu. Sehr oxiri u jin shaytonlar butun uni tamom qiladi, adoyi tamom qiladi. O'zini boshiga bir balo bo'ladi u. Agar ozgina xudo bir yo'lni ko'rsatib, bir to'g'ri yo'l bilan muolaja qilib, hidoyat yo'liga kirmasa, uni oxiri voy bo'ladi keyin. Mana shu narsalarni onalarimiz eshitishi kerak bugun. Bilishligi kerak. Botil yo'ldan najot islamasin. Botil yo'lda hech qachon najot bo'lmaydi. Xalqimiz qarz ikki qo'ldan chiqadi deganlaridek, ayolning ham zimmasida mas'uliyati bor, majburiyati bor. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilar, Mirojga chiqqanlardan so'ng aytdilar, menga do'zax ko'rsatildi dedilar. Albatta, u do'zaxda aksariyati inkorchi ayollarni ko'rdim dedilar. Sahobalar so'radilar, ey Allohning rasuli, ular Allohni inkor qiladilarmi dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom yo'q dedilar. Allohni emas, erining yaxshiligini inkor qiladi ayollar dedilar. Law ahsanta ila ihdahunna dahra kullahu thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khayran qattu. Agar umring davomida unga yaxshilik qilib kelsang-ku, lekin bir marta agar u sendan bir yomonlikni ko'radigan bo'lsa, men sendan nima yaxshilik ko'rdim deb aytadi dedilar. Imom Buxoriy rivoyati bu. Demak, bugun haqiqatan ham ko'pchilik ayollarimizda mana shu tushuncha bor, mana shu kayfiyat bor, mana shu xususiyat bor. Onajonlarimiz, opajonlarimiz, singillarimiz, siz dunyoda baxtli hayotni istaysizmi? Siz jannatni istaysizmi? Abadiy farog'atni istaysizmi? Unday bo'lsa, Rasulullohning hadislarini eshiting. Payg'ambar alayhissalom nima deyaptilar? Rasululloh sollallohu alayhi va sallam men do'zaxni ko'rdim deyaptilar. Ular u yerda ko'proq inkorchi ayollarni guvohi bo'ldim. Ular erdan ko'p yaxshiliklarni ko'radi. Agar bir yomon ko'rsa, men sendan nima yaxshilik ko'rdim deb aytadi u ayol. Ana shu ayolning xotimasini qarang, qanday xunuk. Qanday xabih, qabih. Ayol endi erni uyiga keldimi? Nikoh ahdi bog'landimi? Endi ota-onaning roziligi, mahramlarning roziligi mana shu joyda uzildi. Mana shu joyda to'xtadi. Endi turmush o'rtog'ining roziligiga ko'chib o'tdi u. Ko'p holatlarda mana shu narsalar ham sabab bo'lyapti. Telefonda ertadan kechgacha qaynona qiziga yo'l-yo'riq ko'rsatadi. Yangalar yo'l-yo'riq ko'rsatadi. Unday qilsang bunday bo'ladi, bunday bo'lsang unday qiladi. Qo'ying. Qo'ying. Bilib bilmasdan katta bir gunohni zimmangizga yuklab olmang. Ertaga oldingizda farzandlaringiz bor. Shariatning chegarasidan chiqib ketayotganligingizni qayerdan bilasiz degimiz keladi ularga. Bilib bilmasdan yo'l-yo'riq, umuman yo'l-yo'riq o'rgatishlik haqqi yo'q. Endi u erini roziligini birinchi o'ringa qo'yib harakat qilishligi lozim bo'ladi. Azizlar, aziz jamoatimiz, islomda mana shunday go'zal munosabat bor. Mana shunday er-xotin o'rtasidagi go'zal muomala bor. Er-xotin o'rtasida muhabbat bo'lishligini, sevgi, sadoqat bo'lishligini payg'ambarimiz alayhissalom hadis shariflarda juda ko'p bor vasiyat qilganlar. Hatto Hajjatul Vadoda ham Rasululloh sarvari koinot mana shu narsani qayta-qayta aytganlar. Chunki oilaning mustahkamligi, mu'min musulmonlarning jamiyatining mustahkamligidir bu. Azlar xalqimiz qarz ikki qo'ldan chiqadi deydi. Biz qancha muhabbat bersak, qancha Rasulullohdek, hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tepalarda ko'tarib turdilar Oyisha radhiyallohu anhoni. Musobaqalashdilar, sovg'a salomlar olib kelardilar, xursand qilardilar. Biz qilyapmizmi? Bir
Yigit oila qurubdi. Oila qurgach muhabbat bilan, mehribonlik bilan, sevgi, sadoqat bilan bino bo'lgan bu oila 3 yil o'tibdi hamki farzand ko'rmabdilar. Shunda hamma joyga boribdi, to'rt tomonga yuguribdi. Lekin muolajalar natija bermabdi. Shunda kuyovni ota-onasi o'tkazibdi-da, "Bolam, endi sen shu holatda o'tib ketasanmi? Sen uylanasan" debdi. Bu kelinimiz bepusht ekan, farzand ko'ra olmas ekan. "Endi buni qo'yasan" debdi. Shunda haligi din-diyonatli, ayolini Allohning omonati deb biladigan erkak, "Yo'q" debdi. "Men buni ko'chaga tashlab qo'ya olmayman" debdi. Haqiqiy bepushtlik debdi. Haqiqiy bepushtlik farzandning yo'qligida emas, eri xotinning o'rtasida sevgi muhabbatning yetishmasligida debdi. Xuddi shunday bular 9 yil birga yashabdi. Yillar o'tibdi, kunlar o'tibdi, oxiri ayolini tobi qochib boshlabdi. Shifokorlarning oldiga borib, yana tashxis qo'yilgan ekan, saraton kasalligi mavjudligi aniqlanibdi. 5 oy, 6 oy davomida bu hayoti mana shu yo'sinda ketsa nihoyalanib boraveradi deb shifokorlar tashxis qo'yibdi. Shunda haligi erkak nima qildi? Ota-onasini uyiga yuboribdimi? Yoki ko'chadan bittasini topib olib, o'zi bilan o'zi ovora bo'libdimi? Yo'q. Bu qarshimda Allohning omonati degan narsa uning qalbida muhrlangan edi uni. U nima qildi deng? Korxonasidagi ishini qisqartirdi. Hatto qarshisida turgan miskinani, zaifani, ojizani shifoxonaga olib borishlikka ham qizg'andi. Uyiga shifokorlarni olib keldi. Ana shu joyda muolaja qildi. Uni ko'nglini ko'taradigan gaplarni gapirdi. Ovqatlarini, taomlarini yegizar edi. U bilan doim birga bo'lishlikka harakat qilardi. Vaqt soat kelib, ayol omonatni topshirdi. Omonatni topshirishlikdan avval unga qaraydigan hamshiraga bir sandiqchani tutqazdi. "Mana shu sandiqchani men dunyodan o'tganimdan keyin, falon kundan keyin meni ana shu turmush o'rtog'imni qo'liga berasiz" dedi. O'ralgan sandiq edi u. Qattan ham hamshira omonatni tutqazdi. Haligi sandiqni ochib, ichini ochib qarasa, to'ydan keyin ana shu ayoliga sovg'a qilgan atirning bo'shab qolgan idishi. "Men sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman" deb yozilgan kumush uzuk va to'y kuni tushgan fotosurat va uni ostida bir maktub bor ekan. Maktubni o'qir ekan, "Mehribon jufti halolim, mendan ayrilib qolganingizga mahzun bo'lmang. Allohga qasamki, menga ikkinchi marotaba umr berilganda ham hech ikkilanmasdan siz bilan yashashlikni tanlardim. Lekin siz xohlaysiz, men xohlayman, biroq Alloh taolo nimani xohlasa shu bo'ladi. Suyukli mehribonim, sizga men oxirgi aytadigan so'zim, vafotimdan keyin birorta soliha ayolga uylaning. Siz vazifangizni a'lo darajada bajardingiz. Umid qilamanki, qiz farzand ko'rsangiz, meni ismimni qo'yasiz. Shuni bilingki, qabrda bo'lsam ham sizni yangi oilangizdan rashk qilaman" deb yozilgan ekan. Mana bu dunyodagi muhabbat, mana bu vafot etgandan keyingi muhabbat hamdir. Endi azizlar, bugungi bizni oilaviy munosabatlarimizga bir nazar tashlaylik. Oilaviy munosabatlarimizni
ko'z o'ngimizga keltirib qo'yib qo'yaylik. Aytingchi, unga nima yetishmayapti? Azlar vaqtimiz nihoyalab qopti. Vaqtimizni nihoyasida mana shu mavzuga oid ustozimizni mana shu taloq haqida aytgan bir she'riy satrlar bor ekan, shuni o'qib nihoya qilamiz. Erlar taloq so'zin o'yin qildilar. Har ishda taloqni tayin qildilar. Ammo o'zlariga qiyin qildilar. Erlar hazar qilsin taloq so'zidan. Dunyoda yetmasin hijolat sizga. Ayol haqdan yetgan omonat sizga. Yarashmagay jahlu xiyonat sizga. Erlar hazar qilsin taloq so'zidan. Tuyog'ing shiqillat ket bor deganda, ko'zimga ko'rinma takror deganda, kinoya so'zlarin har bor deganda, erlar hazar qilsin taloq so'zidan. Ayolning sabri oz, ba'zan g'ashi ko'p. Ro'zg'or, bola chaqa zamon ishi ko'p. Ayol nozlarini bilmas kishi ko'p. Erlar hazar qilsin taloq so'zidan. Ba'zi er mast holda qaytar yotoqqa, aqli yetmas iymon to'at so'roqqa, lekin aqli yetar doim taloqqa. Erlar hazar qilsin taloq so'zidan. Ayolda ham gap ko'p, garchand suyukdir. O'zi go'zal, ba'zan gapi xunukdir. Inson sabru viqor bilan buyukdir. Erlar hazar qilsin taloq so'zidan. Taloq haq ruxsati najot xilidir. Hech yo'l qolmaganda chiqish yo'lidir. Ishni hal qilguvchi erning tilidir. Erlar hazar qilsin taloq so'zidan. Juftlar ayrilganda rizoga qarshi larzaga keladi Allohning arshi. Sabru sabot yaxshi qiynalsa garchi. Erlar hazar qilsin taloq so'zidan. Keyin fatvo istab har yon yugurar. Masjidu muftiyga giryon yugurar. Boshin yerga urib sarson yugurar. Erlar hazar qilsin taloq so'zidan. Qancha urinsang ham dalil qilmoqqa, bog'lanmagay tagidan uzilgan xalqa. Do'stlar, ogoh eting erlarni xalqa. Erlar hazar qilsin taloq so'zidan. Tirik yetim bo'lib shirin farzandi, ota ona aro sarson dilbandi, o'gay farzand bo'lar yoki asrandi. Erlar hazar qilsin taloq so'zidan. Axir bu holatda holing ne kechar? Elda, jamoatda holing ne kechar? Go'rda, qiyomatda holing ne kechar? Erlar hazar qilsin taloq so'zidan. Mirzo, uch dushman bor g'oyat ziyonlik. Nafsu shayton yana biri nodonlik. Ilm ila ixlosdan kelar shodonlik. Erlar hazar qilsin taloq so'zidan. Amin ya robbal alamin. Ilohiy parvardigor, o'zing eshitganlarimizga o'zingning rizoligingni sabab amal qilishlikni nasib qilgin. Parvardigor, hammamizni, jamiyatimizdagi oilalarimizni mehr oqibatli, din diyonatli bo'lib hayot kechirishligini nasib qilgin. Bu oilalarning bag'ridan voyaga yetib chiqadigan farzandlarimiz ham ana shu oilaga munosib, el yurtiga, jamiyatiga, vataniga faqat yaxshiliklarni keltiradigan, qalbi ko'ksi o'ksimagan ulug' insonlar bo'lishligini o'zing nasib qilgin.